Sen sekre yaparsın, hiç düşünmüyorum ben. Ha, video oturamam metroda yürümeyeyim. 21. asır. Etsen bu arada mı? Adam oluyem dişte mi, şuna kama? Вообще проверка да өткөзүш керектир харф томонлама, чтобы мындай нерселер болмасын. Энди фикрибиз ичкердеги метрополитен бир аз эскирип калган. Энди муну метронун рахбарлары билиш керек, авалам бар. Энди туура хоз мамда токтоп туруп, кимдир каралаш ансан. Вы не тому человеку вопрос задали. А, энди 2 жылдан бери жүрсөм, ар унака токтоганын да көрмөдүм. Мен үйдө отурамын, метрода жүрмөйм. А, балки elektr energiya sabab bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Avvallar yurganmiz, student paytligimda yurganman. Bo'lmagan unaqa nosozliklar. Masalan, metroga tushganingda qaysi tarafga yurishni bilmaysan. Если честно, я не так часто езжу на метро, и я не замечаю всех этих. Eskirgani sababli. Mana eski metrolar, birinchi chiqqan metrolar buzilishi ehtimoli ko'proq. O'zligi, mana shu mas'uliyatsizlik bilan qaragani uchun ham nosozlik bo'layotgandirdi. Chiptani olish uchun kassaga borsang, yoshlar hech qachon navbatga turmaydi. Svetdanmikan? Eskirgani. Yengilari masalan doim yurib turadi-da, eskilari doim to'xtab, bir nimasi chiqib turadi vechna. Foto shaharlarda ham kichkina nosozlik bo'lib turadi deyishadi-yu. Bilmadim. Elektr tarmog'ini o'chib qolganligi sababli bir oyimni oldim. Butun O'zbekistonda o'chib qoluvdi, Markaziy Osiyoda shunda bir muammolar bo'ldi. O'qish paytida yurardim, normal yurardim. Qarolarimiz mana shunaqa qiynaldi, demak yuraveradi. Eskirgandir, qanaqadir yengilash kerakdir. Elektroprovodka balki hammasi eskidir. Shu sababdi bo'lgan. Ko'p svet o'chish tuzatilyapti, ko'p mana shu svet o'chyapti kechki payt ayniqsa. Ну, наверное, из-за того, что метро уже достаточно старое и нужно его как бы ремонтировать почаще, вот. Поэтому там происходят некоторые неполадки. Bir ko'rdim, svet butun Toshkent, O'zbekiston bo'yicha svet o'chgan deb. O'shanda bir marta ko'rganman bo'ldi. Ana kuchli shamol bo'ldi-yu. O'shandami deb o'yladim. Balki aholi ko'pligidandir. Svet ta'minotida sal nosozlik bo'lgan chunmi elektr energiyasi kamligi va ekologiyani buzish. O'zi metroda shunaqa nosozlik bo'lgan paytimda bo'lib qolgan paytida bo'lganmi? Menda bo'lmagan. Svet o'chib qolgan kuni bo'lgan. Bo'lgan va qancha vaqt o'qib ketganda metroda? Metroda yo'q, o'sha paxta ko'rda tushib qolganmiz, shu bilan o'chgan, shundan chiqib ketganmiz. Nima desa bo'ladi? O'zida bir qanaqadir metroning o'zida qanaqadir bir muammo bordir. 21 asr yangi stilda ketayotgandan keyin o'sha yengilash kerakdir. Eski metro nimalarini balkim yangi anaqalar vagonlar olib kirish kerakdir. Endi uni mutaxassislar yuqoridagilar bilishadi. Aytsam bo'ladimi? A, demak anaqa odam o'ldi ham deyishdimi, shunaqami? Mishmishlar, shunaqa ham eshitdim deyman. Agar mishmish bo'lmasa, rostmi yolg'onmi bilmadim. Men faqat bir narsani aytishim mumkin. Agarda har bitta xodim yoki rahbar o'zini qilayotgan ishini yaxshi ko'rsa, ko'ngil bilan ishlasa, hech qachon bunaqa nosozlik bo'lmaydi.